Bizaga video обращение qilib, efirda vakillab aktiv uchun qilayotgan bachalar, eshitib qo'ylar, o'ng quloq bilan, chap quloq bilan eshitib qo'ylar. Menga 12 ta kishiga 1 milliondan moneta urilib, 10 ta kishiga 500 mingdan, 1 milliondan urilib, 8 milliondan ehson qilib qo'yganmiz biza. 8 million shotlab ehson qilib qo'yganmiz biza. Rizqimizga, mana dimog'imizga yeb olib, deb xalqqa qarab qo'limizni bunday qilib paxsa qilmaymiz. Xalqqa mehr berib qo'yamiz, xalqqa ehson bilan yordam berib qo'yamiz. Чтобы ertaga biza shu ehsonimizni maqtanamiz. Biza unday qilyapmiz, biza bunday qilyapmiz deb maqtanmaymiz. Вот. Zamira мировой чемпион, 13 million shot olgan shu qiz. Mana jim yuribdi. Jim yuribdi. Jimgina yuribdi mana shu qiz. 13 million shot olgan, toza. Без 5x, без испытания, без ничего. 13 million. 3 million emas, 13 million. Mana men 7 million 600 ming olganman. Toza shot. 3x bilan, 5x bilan bir balolar qo'yib, Tembolni biladi, Chinor uryapti, u qaytarib oladi pulini. U destilni pulini qaytarib oladi. Chinordan boshqa любой 20 tasi birlashib million urolgan yo'q. Ko'rdim o'sha o'yinni. Men ham ko'rdim, ko'zim ko'rinmas. Chiqib olib otaga qarab qilmanglar. Bir qiynalganga uy sovg'a qilinglar. Bir qiynalgan, operatsiyaga muhtoj bo'lganga bir 30 ming dollar pul beringlar. Bir qiynalgan odamga bir yordam beringlar. Bir чтобы bir keyin maqtaninglar. O, bir chiroyli ehson qildik, bir chiroyli zakot berdik, bir qiynalganni o'rniga ko'tardik deb keyin maqtaninglar. Chiqib olib 3 million shot qo'yna, men jalab bir oyda jalab спокойно onasini emsa, har kuni efir qilsam, 20 kun efir qilsam, 20 kunning ichida men где-то onasini emsam 40 million, 50 million shot olaman. Men kuniga million shot olaman, kuniga. Men donatorlarimga aytib qo'yib, paloncha kuni Yusuf bilan o'yin bor deb bir oy tayyorgarlik ko'rsam, 100 million shot olaman, 100 million. 100 million. Meni donatorlarim ehsonga kelib 10 million urgan. Ehsonga kelib, ehsonga tanimagan yetti yot begonaga, Turkmanistonlikka, Qirg'izistonlikka, Qozog'istonlikka, Tojikistonlikka millatchilik qilmagan, Samarqandlikka, Qashqadaryolikka, Xorazmlikka, Toshkentlikka, Vodiylikka, Namanganlikka, Farg'onalikka ajratmagan. Ehson qilgan 10 millionlab. Biza chiqib olib, qilmaymiz. Sizlar yaxshi ko'raman, xalqim. Meni akalarim chempion, meni burgutlarim любой путем chempion. Uni bilgan bilar, bilmagan o'zi bilar. Jonlaring sog' bo'lsin, yo'li Sezarlarim men. Meni chempionlarim meni. Ruhiyatni, ruhiyatni tushirmanglar. Xudo xohlasa, ertaga bir chiroyligina sizlar bilan birgalikda ehson batlda ko'rishamiz. Jonlaring sog' bo'lsin. O'zlaringni ehtiyot qilinglar. Allohga omonat.